Bo'yi past bolalarga ham oson emas. Assalomu alaykum. Aka, Parlament Mix berib yubora olasizmi? Yosh bola narsa balabon sigara chekib, bor akangni chaqir. Magazinga kirganda sigaret olay desam, ular menga sotmaydi, akeni chaqir deydi. 22 yoshman, qizlar bilan.